Hayırlı tan kalma gel. Kiçe bana şu delir can için bana Johnson'ı krem sabunlardan al geldik. Bunlar bolalar için cüdeyen faydalı narsadır. Mesela bolacan dünyaya gelgenden keyin hamma itibarını oşa bolaga karatamız. Onu yaxşı usuşu, terisi nefes alışı için bor imkanetlerini kılamız. Bana şu Johnson'ın bana şu kremi sütlü, kraska koşulmadan halde, tabi halde, bana şu kakos yağlarından kılıngan. Terini cüdayım yaxşı namlandırıcı kremler sarasıya kıranı. Bunlar sütten kılınadı. Bolajonlar için mesela sauniyam, kremiyam, süt salıp kılışa cüdayım yaxşı. Mesela bana toplaya degen peçinelerimizden var. Bolalar için mi? Dalyacan'a kubra kolamız. Bu ham süt koyuşulgen mazali. Oşan için bana şu kremlerimizden bolacanlarını terisiga sürtkenimizde mesela mana şu krem ham yüzüge, kuluge, badanige sürtkenimizde judayam mayin kıladı. Mesela bu kremde bir yarım aylıktan başlayıp sürtülüş gereken bu bolalarning terisi judayam sezuvchan. Ta'sirchan bo'ladi, sezuvchan bo'ladi. Keyin mana ob-havo qish kunlari yoki yoz kunlari mana quruqlashib ketadi teri. Uni namlantirib turish kerak. Mana shu ko'chaga chiqmasdan oldin mana shu kremdan 30 minut, yarim soat oldin surtish kerak ekan. Keyin mana ko'chaga o'zining mana shu retseptida shunaqa yozilgan 30 minut oldin naqa surtish kerak endi masalan qoidasi 30 minut o'sha butun badanga singib ketgani ketishi uchun menimcha yarim soat oldin endi biz 30 minut deb nima qilib o'tirmaymiz lekin 10 minut oldin to'g'risi surtamiz 5 yoki 10 minut keyin chiqaramiz chunki yoz kunlari mana bu ultra nurlar quyoshning ultra nurlari bolaning terisi yupqa bo'lgani uchun kuydirishi mumkin. O'shaning uchun quyoshga chiqmasdan oldin faqat surtardik. Mana bu kuni yoz kunlari. Mana hozir qishdayam chiqmasdan oldin, agar esimizdan chiqib ketsa, chiqishdan oldin kelgandan keyin surtamiz. Chunki sovuqda yuzlar qizaradi. Mana shu krem shunchalik himoya qilib beradi. Mana shu cho'miltirib bo'lgandan keyin bolani cho'miltirib bo'lgandan keyin ham masalan yaxshilab mana cho'miltirib sochiqlar bilan o'rab yaxshilab artib olganimizdan keyin bu kremda yuzga обязательно surtish kerak. Yuzga, qo'llarga, badanga, terisiga, hamma yog'iga yaxshilab surtib qo'ysak 24 soat mana shu namlantirib turar ekan. Mana podkuzni qo'ymasimizdan oldin ham mana shu kremni surtib, keyin podkuzni qo'ysak ham yaxshi saqlaydi. Ana shu quruqlashishga yo'l qo'ymas ekan. Yupqa qilib endi bu kremdan ham ko'p surtish kerak emas, yupqaroq qilib surtish kerak. Haqiqatdan hidi juda ham yaxshi krem. Biz oldin boshqacha olgan olardik, uni ham reklama qilgandik. Hozir endi buni oldik, ochib ko'rdik, juda ham hidi yaxshi. Bular kokos yog'i qo'yiladi. Mana o'sha kokos yog'lari shunchalik hid berar ekan. Mana shunday krem bolajonlar uchun juda ham himoya qiluvchi, namlantiruvchi, teriga oziqa beruvchi kremlar sarasiga kirar ekan. Johnson mana shu krem sovunlari. Sovuni ham sovunda masalan glitserin обязательно kremga ham sovunga ham glitserin qo'yiladi mana shu yog'liroq qilish uchun mana shu namlantirish uchun mana shu glitserin juda ham ko'proq rol o'ynaydi
unda salonga palma yog'lari bor, bu ham shu yaxshi hid beradi, yoqimli hidi. Biz qizil boshqachasini olardik, unda bunisidan salonda o'zgartiraylik dedik, bunisidan oldik. Endi ochib ko'ramiz, buni ham menimcha hidi yaxshi. Palma hidlari ham yaxshi. Mana shu bola masalan ta'sirchan deb aytyapmiz, mana shu o'tkir hidlardan bular bermaydi, mayin qilib ishlashadi. Bemalol mana shu sovundan ham ishlatsalaringiz bo'ladi. Yuzlarini обязательно yuzlarini yuvib turish kerak sovun bilan, ko'zlarga ham juda ham foyda. Sovundan ishlatib turish kerak. Endi to'g'ri shampunda ishlatmaslik kerak soch uchun. Yo, sovunda ishlatmaslik kerak soch uchun. Yana Johnson hamma biladi, shampunlari ham bor. Shampundan foydalanish kerak. Bu yuzga, qo'llarga hamma yoqqa ishlatish kerak, lekin sochga emas. Terini bu ham masalan yaxshi qiladi. Mana shu sovunlab yuvganimizdan keyin mana shu kremlardan surtishimiz kerak. Sovun ozgina ko'z achiydi, Dalijonimiz ham yig'lab qoladi. Yuvamiz, lekin ko'z uchun ham sovun foyda. Ko'zni tozalaydi mikroblardan. Yaxshi himoya qiladi. O'shaning uchun mana shu sovundan kremlardan ishlatishimiz kerak. Bolajonlar uchun kerak mana shu krem, 1,5 oydan boshlangan bo'lsa endi 3 yilgacha mana shu krem nimalardan surtish kerak. Undan keyin ham davom ettirsa bo'ladi, lekin 3 yoshgacha ularni ishlatishimiz kerak. Mana shu kremlar 24 soat ushlab turar ekan, ya'ni qoidasi shunaqa ekan, 24 soat sut solinib, baribir o'zgacha tayyorlanadi. Bolalar uchun o'zi alohida shu bolani organizmi, terisidan kelib chiqib, mana shu sezuvchan, ta'sirchanligidan kelib chiqib, bular shularni kashf qilib o'zgacha tayyorlaydi kattalarnikiga nisbatan demoqchiman. Masalan, kattalar ham bir xillar mana shu detski shampunlardan ishlatiladi. Haqiqatdan bolalar uchun ataylab maxsus ular ishlatiladi. Ba'zi bir xillar ham men bilaman, bir ayol faqat shu shampundan ishlataman, juda ham yaxshi deydi. Bolalarniki deydi, mana shu sovuni, kremlarni bolalarnikida ishlataman deydi. Menimcha u ham o'shani foydasini bilgan bo'lsa kerak. Foydasi baribir ko'p. Ana shu quyoshdan himoya qiladi, sovuqdan himoya qiladi. Ana shu esimizdan chiqib ketsa, qaytib ko'chaga aylantirib kelgandan keyin mana yuzlar qizarib ketadi. Ana shu qizarishni tez oladi. Agar chiqmasdan oldin esimizdan chiqsa, kelgandan keyin surtamiz. Uning hech qanday anaqa shu moylanib turmaydi. Shunday уже qo'yasa singib ketadi. Уже surtilmaganday bo'lib, nafis bu mayin bo'lib turadi. Hidi o'zidan judayam yaxshi hid taratib turadi. Bu menimcha bolajonlarga ham yoqadi. Hammamiz sog'-salomat bo'laylik.